Assalomu alaykum. Qo'sh Kipr avtosaloni подписчик lari. Sizlarga ko'chmas mulklarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Ko'chmas mulkimiz bu yonimizda Qo'sh Kiprdan gashdan unda silikat zavodimiz, bu yonimiz Shavatni ko'piri. Ko'chmas mulklarimizni e'tibor etinglar, bunda oldinda gazlari bor. Bu yoqda transformator bor. Ko'chmas mulkimiz shunday ya'ni holatda. Yer o'rni buni 20 sotik yer. Ko'chmas mulkimizni xohlasangiz, mashinalaringiz bo'ladigan bo'lsa, mashinalaringizni hisoblab olaveramiz. O'zini kreditga chiqaramiz desangiz, o'zlarini kredit ham chiqarib beramiz. Ko'chmas mulkimiz bir qator tanishtirib o'tamiz. Gazdan, свет dan muammo yo'q. Xohlasangiz ham ishlab chiqarish etsangizlar ham bo'ladi. Любой ish etsangiz ham bo'ladi. Kattaligini qaranglar bo'lsangiz, shuni katta bunday qoplar ochilsa bo'ladi. Yon taraflarimiz xonama-xona bo'lingan. Xohlasangiz любой ishlab chiqarish etsangiz ham bo'ladi. Bir xona, ikki xona, uchinchi xonalarimiz bor. Bu любой ish etaman desangiz ham bo'ladi. Endi zali bor, mana u kattakon zali bor. Zalini aytib, bunday любой ish etsa bo'ladi bu yerda. Ishlab chiqarish aytasizlarmi? Nima ish etsangizda bo'ladigan yer. Bu yoqdan o'tsak, bu yoqdan katta bir zali bor. Endi kattagina zali bor. Shunday katta zali bor. Keyin bog' yon tarafidan o'tamiz. Bog' yon tarafi ham bu katta olingan. Shunday bog'ina chiqamiz. Bog'i yine shunday shu забор ni oxiri bu. Забор ni oxiri bo'lgandan keyin oran chet oshon tarafi. Bu yoqdan novi ish etib, любой ish etsa bo'ladi, foydalansa bo'ladi. Здания miz bahosini kelsak, egasi 40 ming dollar deb turibdi. 40 ming dollar, telefon nomerlarini qoldiramiz o'zlarimiz. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Bo'lmasa bizlarga chiqishlaringiz mumkin. Telefon nomerlarimiz 99 549 59 99. Telefonlarga chiqsangizlar, egalarining nomerlarini qoldiramiz. Buni avtokredit mashinangiz bo'lsa, mashinangizni hisoblab olaveramiz. O'zini kreditga qo'yib bo'lsa, kreditga qo'yib sotaveramiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqaversa, e'tiborlaringiz uchun rahmat.